Мынакей, достор, азыр ресторанга келсем, ушул эжем айтып калды: «Али, 90го кирген бир чал келиптир чоң», — дейт. Беш баласы менен экен дейт. Анан менин атыман ушу тортторду даярдадык. Анан фирменный мохито, просто бомба болгон суу. Азыр эжем менен барып, кошо тапшырып, сонун куттуктап келебиз, э, достор. Э, 90го кириш оңой эмес. Эки небереси, анан балдары менен экен. Балдары алып келиптир. Мынакей, достор. Assalomu alaykum. Boshliq, yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Mana bu bizni nomimizdan. Boshlig'imga bering. Mana bu Alipor nomidan, aka. Assalomu alaykum. Yaxshi. Boshlig'im oldiga o'tirmadi, zo'r. Assalomu alaykum. Boshliq, yaxshimisiz? Umringiz uzoq bo'lsin. Siz 90 yoshga kirib, meni restoranga kelganingiz uchun men nomimdan har bitta ertadan tort, imom meni фирменный suv. Siz duo berasiz menga? Siz duo bering. O'zingizni uzoq bo'lsin, rizqingiz baland bo'lsin, nima tilagan bo'lsa tilaklaringizni Alloh taolo ijobat qilsin. Topganingiz to'yga buyursin. Nima tilagan bo'lsa tilaklaringizni Alloh taolo mustahkam ijobat qilsin. Niyatlaringga yetinglar. Bola bola ko'ringlar. Nima tilagan bo'lsalar tilaklaringizni Alloh taolo. Shashlik yoqdimi o'zi? Yaxshi ekanmi shashligimiz? Ha, shashlik yaxshi ekan. Yoqdimi? Emasmi? Yo'q. Ha? Qayerdan keldinglar? Yangi Noxat. Yangi Noxatdan. Saxoba. Umringiz uzoq bo'lsin. Kimmi? Sizni-da. Kelib turing, a. Ha, bir kun ham kelib o'tdi. Ovqat yeb ketdi. Mana o'g'limiz o'qishda o'qiydi. Ha, O'shdami? O'shda. Ha. Mashalloh. Umringiz uzoq bo'lsin. Kelib turing, a, yana. Ko'proq kelib, bizga ko'proq duo qiling. Alloh yomon nasib. Rahmat, rahmat. Kelib turing.